Bir qariya dunyodan o'tar chog'ida Xudoga yalvoribdi-da: "Ey Xudo, yana ozgintay umr berchi menga, ozgintay umr berchi, ozgintay yashaychi" desa, Alloh taolo yalvorib so'rayvergandagi Alloh taolo aytgan ekan: "Bandam, qancha umr beray senga?" deb. Shu banda: "Daraxtni bargichalik umr berchi menga yana." "Yo'q, bu umr ko'p bo'ladi senga. Bo'lmasa daraxtni shoxlari umr berchi menga." Desa Alloh taolo: "Yo'q, bu ham ko'p senga." "Unda men bilmadim, qanday qilib menga umr berasan yanga? Yana biraz ozgina umr berchi" desa, Alloh taolo aytgan ekan: "Seni qancha do'sting, og'ayning bor, shuncha umr beraman" debdi. Shunda qariya boshini egib narigi dunyoga o'tib ketgan ekan. Bu degan so'zdan ma'no chiqadi. Mana shu kishi dunyo yig'ib, moli dunyo yig'ibdi-yu, do'st birodar, ashna og'ayni, aka ukani, bag'ri jigarlarni yig'magan ekanda. Shu qatorda sizga ham, menga ham bu so'zlarimiz taalluqli. Dunyoni yig'ib faqat o'zim demanglar. Ashna og'ayni, do'stlarni ko'paytiring. Aka ukalaringizni ko'paytiring. Qiyomatli do'stlarni ko'paytiring. Sizda ham qancha do'st, qancha yor, qancha yaqinlaringiz bor. Ba'zi so'zlarim o'zimga ham ta'sir qiladi-da, yig'lab qolaman ba'zida. Ko'zlarimdan yosh chiqib ketadi-da. Negaki menda ham ozmikin do'stlarim, menda ham ashna og'aylarim ozmikin debdi. Siz-u bizga bu dunyoda do'st kerak, hamroh kerak, yaxshilikka eltuvchi ulfat kerak. Qudangiz bilan yaxshi bo'ling, aka ukangiz bilan, ota onangiz bilan, qaynota qaynonangiz bilan, do'stlaringiz bilan, qo'shnilaringiz bilan yaxshi bo'ling. Etoq deb bir joydan o'tib qolsangiz, voy dod deydigan inson bo'ling. Yaxshi inson edi degan inson bo'ling. Dunyodan o'tsangiz, "Obbo, qutuldik" deydigan inson bo'lmang. Shuni ashaqqatidan, azobidan, yomonligidan, qarg'ishidan qutuldik deydigan inson bo'lmanglar. So'zlarim kelmasin malol sizlarga-da. Ba'zida katta gapirib qo'ysak uzrmadir. Allohim do'st og'aylarimizni, ulfatlarimizni, yaxshiliklarimizni ko'paytiraveraylik. Umringiz uzoq, rizqimiz butun bo'lsin. Bola chaqani orzu havasini ko'raylik. Ota-onalarimizning duosini olaylik. Bu umrda yaxshi yashab, yaxshi umr suraylik. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.